o'zimni hayotimda mani turmushga chiqqanimdan keyin ham turmushga chiqqunimcha ota onam xo'jayin bo'lgan har doim va turmushga chiqqanimdan keyin ham o'sha obrazni turmush o'rtog'im qabul qilib olganda endi man sani otang bo'laman debda и bo'ldi уже o'zi uyimda ham ruxsat yo'q edi balog'at yoshiga yetgunimcha zo'rg'a yashagandim endi turmushga chiqib erkin katta qiz bo'ldim endi xohlaganimni qilaman desam u ya uyoqda yana bitta timsol mani qabul qilib oldi endi man sani enagangman debda tipa уже <cin> qarasam hayot real hayotda man baxtli bo'lolmaymanda man <true> baxtli bo'lolmaymanmi man o'ylab qoldim demak manga hech kim kerak emas demak hamma bilan отнoшeniyяni uzishim kerak degan tasavvur paydo bo'lgan ong ostimda demak yaqinlari bo'lishi insonni nozik tomoni demak ular hammasi manga minusga ishlaydi degan tasavvur bilan dadam bilan munosabatim yomonlashish oqibatiga <coughs> olib kelganman butunlay urishib qolib gaplashmay olganman dadam bilan salomalig ham yo'q bo'lgan ayam bilan ham xuddi shunaqa siz sababchisizni boshingizga chiqarib olgansiz sizga hamma narsaga ruxsat bermaydi shuning uchun menga ham ruxsat bermaydi siz boshqa ayollar o'ziga ruxsat berib hayot kechiradi siz ruxsat berib ho'p ho'p deyaverganingiz uchun uh, dadam hammaga shunaqa qiz bolaga shunaqa munosabat qilish kerak deb o'ylaydi deb ayamni ayblashga o'tdim и e, turmush o'rtog'imn ayblashni boshladim qilib chiqdim lekin baribir yechim yo'qda вот o'shandan keyin tushundim ayblash shart emas hech kimni ayblash kerak emas man tavsiya qilgan bo'lardim har biringizga hayotingizda nima istaysiz nima xohlaysiz hammasini o'zingiz biling va bu narsani o'zingiz bilgan paytingizda boshqalarga ifodalay olish qobiliyati paydo bo'ladi sizda agar siz o'zingiz aniq bilganingizda sizdan kimdir manzil so'rasada mana shu ze forumga qanaqa qilib boriladi desa siz bilmaysizda qanaqa qilib aytasiz o'zim ham shu yerga ketyapman lekin bilmayman qanaqa qilib shu yerda turibman deysiz to'g'rimi xuddi shundoq o'zingiz boradigan yo'lni bilmasangiz boshqa birovga ham o'rgata olmaysiz uni natijasi nima bo'lishini ko'rsatib bera olmaysiz man psixologiyaga endi kirib kelgan paytimda man oliy ma'lumotli psixolog emasman man professional kurslar orqali o'qib tugatganman bu bilimlarni endi ish boshlagan paytim dadam yana xuddi shundoq qarshilik qilishni boshladi o'zing hali psixologiyaga muhtojlik tarafing borda hali hayoting hal qilmagansan sanga nega kerak psixologiyani o'rganish degan paytda man javob topolmay yurdimda ancha payt rostdan ham man munosib emasman kirib ketib qoldim keyin yana eshitish eshitaverdim anaqalarni qilaverdim praktikalarni yana ustozlarimni treninglariga borib yuraverdim и keyin bu mavzularga qarasam yechim bor ekan Uh, ma khokles, khokles khaer, nama, ma man o'zim aniq xohlagan joyim qayer nima nega man o'qimoqchiman nima maqsadda o'qiyapman bu narsani aniqlashtirib olganimdan keyin men dadam bilan bir kun o'tiribm to'g'ri men hozir ajrashganman to'g'ri o'zim ham tushkunman hali asabiyman lekin agar men o'zimni boshqa yo'nalishga otsam misol uchun qiziqmaydigan yo'nalishimga otsam men u yerda mana shu psixologiya bilan o'zim istaganchalik shug'ullana olmayman Menga hozir yoqyapti bir kunim hech bo'lmasa 10 ta kunimdan bir kunim yaxshi o'tishiga yordam beryapti to'g'ri oldinlari men 10 ta kunimdan 10 tasi yomon edi hozir bittasini yaxshiladim yana bir oy o'qisam ikkitasini yaxshilayman Uh, kunimni yarim qismini yaxshilashga man ishonaman mana shu yo'nalish orqali kunimni qismi yaxshi o'tishiga va hayotimni tiklashimga ham ishonaman agar tiklamagan taqdirimda ham man hayotda maqsadlarimga erisha olishimga shu yo'l kuch beryapti man bilaman aniq shu yo'l manga qarshilik qilmang hayotimga mana shu sizga nima ziyon tarafi bor man o'zimga faqat foydasini ko'rayotgan paytimda sizga ziyoni yo'qku odamlarni psixikasini buzib qo'ysangchi bilmasdan siz xavotir olmang man odamlar bilan individual ishlamayman o'rganyapman hali yo'ldaman mayli keyin o'rganib olay keyin ungacha balki hayotim yaxshilanar professional darajaga yetgunimcha man o'qib olay vale, man psixolog bo'laman deganmanda o'rtadan kala hali o'zimga muhtojman boshida aytganman shu paytda dadam ruxsat bermagan keyin man shunaqa deb aytib olganimdan keyin balki bo'lmasman balki fikrimdan qaytib qolarman balki o'zimga ishonib zo'r ishlab ketsam hal qilarman и e, keyin tajriba orttirish uchun dadamga aytmasdan individual ishlayverganman и natija berishni boshlaganda manga rosa o'zimni aks ettirib hayotda ajrimdagi ayollar kelardida eri bilan ajrashib ketayotgan yoki bo'lmasam aynan uh, ajrashib ketgan tushkunlikka tushib ogan ayollar rosa ko'p kelardida ular bilan ishlardimku ishlagan paytimda ularni hayotida natija bo'lardiku man o'rgatgan <laughs> bilimni qarasam natija beryaptida man просто nazariy bilaman amaliyotda yo'q u narsa lekin qisman ishonch beryapmanki o'zim o'sha bilimlarga ishonganim uchun natija ko'rganimdan keyin man aytganman дa demak man o'zimni ham hayotimni bemalol hal qila olarkanman man o'shandan keyin paydo bo'lishni boshlagan и ular <laughs> hayotidagi natijalar bilan o'rtoqlashganda lola opa mana buni o'rgatdingiz mana bunaqa hal qilyapman erim mana bunaqa o'zgardi qaynonam o'zgardi voy man am o'zgartira olarkanman ular qildiku man o'zim aytgan narsamni o'zim bir amaliyotda sinab ko'raychi deb turin ishonchim oshib hal qila olganman mana shu ishongan yo'lim mani natijaga olib keladigan o'sha dadamga конкретно aytgan gapim haqiqatdan hayotda amalga oshdida bu narsani yo'lni oldindan uzog'i ko'ra olishingiz kerak ya'ni siz qayerdasiz va qayerga bormoqchisiz u biznes bo'ladimi mana shu yo'ldan borilnadi ya'ni biznesingizni oxirida natija sizni nima kutishi yoki oila qurdingizmi oilani qurganda siz bola chaqa mana maftuna aytyaptiku bola chaqa demak uyda o'tiraman dedim demak uyda o'tiradi agar erga tegsa lekin man farzandim bilan bolalarim bilan hammamiz oilaviy ketamiz dedim mana shu maqsad o'sha ketadi o'sha ayol tasavvur qiladiku o'sha narsani aniq tasavvur qilsa o'sha ishni qiladi lekin agarda ustaновка sizda bor bo'lsa turmushga chiqish bu qamoq degan usтaновкa bo'lsa demak siz rostdan ham qamalasiz sha qamoqqa tushasiz ya'ni siz hayotda nima maqsad qilsangiz uni natijasini ko'ring qanaqa ayol bo'lasiz qanaqa hurmatdagi qanaqa izzatdagi ona bo'lganingizda sizni timsolingiz qanaqa bo'ladi bizada odatda timsol deganda mana shu mukammal ona obrazi mukammal ayol obrazi onamizdan o'tadida onamiz uydagi tutumi qanaqa o'z Uz o'zizdan o'xshab qolasiz chunki siz boshqachasini ko'rmagansiz siz chunki tasavvur qilmagansizda siz faqat o'sha bor narsa kirganda siz o'ziz yaratmagansiz man ham xuddi shunaqa onam ham ezilib yashaganlar man ham ezilib yashashga ki shu timsolni olganman onam qanaqa muomala qilsa erimga shunaqa muomala qilganman garchi bizada farq bor man sevib turmush qurganman onam sevmay turmush qurgan onam ham baribir kaltak yeyavurganman men ham kaltak yeyaverganman nega chunki man shu hayot shu muomalani ko'rib katta bo'lganman man uni o'zgartirish kerakligini boshqacha gapirish kerakligini o'rganmaganman ham eshitmaganman ham real hayotda ko'rmaganman mani ongimda u tasavvur yo'q shunaqa qilish kerakligi haqida man o'zim yaratishni boshladim o'zimni hayotimga boshqa установкkada umuman onamnikini rad qilib onamni karmasidan voz kechib ana o'shandan keyin o'zgardi siz nima xohlayotganingizni bilsangizgina o'zgaradi demak bizada nima maqsad bo'lishi kerak aniq maqsad bo'lishi kerak